Bundan tashqari 2022 yilda Rossiyada nosvoy, Belarusiyada siriq obkirish, ishlatish man etiladi. Rossiyada nosvoy giyohvand moddalarga tenglashtirilgan. Shuning uchun bizni ko'rayotgan akalarimiz ichida nosvoy iste'mol qiladiganlar bor bo'lsa, bu juda ham bir yaxshi yangilik sizlar uchun, nosvoy tashash uchun. Ko'chada politsiya xodimi to'xtatsa, nosvoy bilan jinoyat ishi qo'zg'atiladi, ro'vniy joyida qamalasizlar. Isiriqni ham O'zbekistonda qoldiringlar. Rossiya, Belarusiyada isiriqni tushunishmaydi. O'shanga bu bizning milliy shu o'simligimiz O'zbekistonda qolaversin.